Hemen gelin gelin. Selam sizler bilen mi yine Aybek Kasim ve ben keyingi videoyum Drabilka hakkında korsatıp aşağı körüp durgenlerinde şu Drabilka'nı korsatıp ayeti beri ketene. Drabilka'mız beton, asfalt, keramik ama edilediğin Drabilka. Yani yasalgenin doğrusunu etsem bilmem hakkında yasalgenim. O zaman bana mette şkif koyulgen. Diametre gidip 1 metre yakar o şkif. Polini avtomatik edip kusallısı burada. Motor ulanadi bu shkifki. Mana bu ichidagi tishlari. Ko'rinayotgan bo'lsa, ikkita tishi bor. Shuni ichiga tashlasangiz, bu yerga qoppoq qo'yiladi maxsus. Qoppoqni ichiga o'sha beton, asfalt, keramika tashalgandan keyin, ikkovi qarama-qarshi aylanib, maydalab, pastga tushirib beradi mana. Tishlarni ko'rib ketinglar. Uni pastga tushgandan keyin, chuqurdan keyin bu narsa to'planib olinaveradi. Endi chuqur qilingan maqsadi solish osonroq, chunki og'ir narsada betonlar, shuning uchun chuqurga qo'yilgan bu narsa. Bu yerda mana reduktor qo'yilgan. Endi reduktor mark общий vazmi 4 tonna 200. Reduktor endi qanaqa to'g'risini aytsam bilmayman, chunki kraskani tagida qolib ketganligi uchun. Mana shu beton drabilkasi haqida kichkina ozgina qisqacha video edi. Sizlar bilan Oybek Qosimov edi. Podpiska bo'linglar, like qo'yinglar. Ama gel rahmet.